Kobalt çarıgan obrançlarımız 2021 yılda ishlab chiqarilgan. Akalarimiz 2020 yılda ishlab chiqarilgan kobalt akalar mana ko'rib turibsiz. Kobalt çarıgan obrançlarımız 2018 yılda ishlab chiqarilgan. Akalar mana Kia Carnival avtomashinasi 2009 yılda ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Mana yana 2005 yılda ishlab chiqarilgan Nexia. Kobalt çarıgan obrançlarımız 2021 yılda ishlab chiqarilgan variantiga motorlarni samasini ko'rib benzin dörtte hiç kanday kamçılığı yok. Buraya bir kança deyiz toga? 2008 2008 var mı renk ya? Valla yani. Hop bana sabah eşik aşıklarımız. Sonra ekele 2008 Şol yok hala hemen yani hala da durup da. Niye bak? Mana orqa eshik ochishlarimiz mana to'liq ko'rinishlar. Mana mashina hammasi to'liq ko'rinish. Narxi qancha? To'plangan joy 116 ming. Sotlar 116. Variantiga yo'qmi? Yili yangiroq. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90 kodi bilan 266 0321 0321 Denodikida? Denod. Denod o'zining. Akalarimiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt akalar mana ko'rib turibsiz, motorlarni samasi, o'zining motorlari hammasi ambient sistemalar hammasi joyida turibdi. Akalarimiz mana. Balonlarimiz. Camaro. Takılgan. Ve yana mana salonimizda ko'rinishlari bu yerga nikellardan qilingan. O polik porch hol qilinmagan hali barlargacha hammasigacha bor ekanlar. Bu ikinci pozitsiyada ko'rib turamiz. Hop ichki salonlarimiz ko'rinishi probe qancha bo'lgan ekan? Probe hop ключ ekanlar. 5405 km. 5000 km probe. Ko'rasizmi? Çıkamaz mı? Yok. Açıp alalım zekeler. Bana o peşik aşıklarım. Orkada hem polilerimiz var. Ol çol kalınmayın. Kasa şu benzinde hala ekeler. Bana zapas olanlar joyda turibdi. Bırakın. Aka. Variantiga bormi aka? Kelishdik bo'lamiz. Cobalt çarıgan obunachilarimizga 2018 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt. Abrevi motor, avtomashina o'zining motorlari 4-chi pakanda mexanizmi bilan, akkumulyatori yangi turibdi hammasi. Kraskasi toza hammasi. Kraskasi toza, kraska yo'q. Balonlari yangi balon. Salon ko'ramiz. Salon eshik ochishkalari nikeldan, tozalarimiz bilan. Avtomat korobka. Xo'p, yana salonimizni yetak boshqa o'zgartirish. Probeg qancha bo'lgan ekan? Probeg qancha bo'lgan ekan? 70 ming. 70 ming. Men katta ko'rdim. Ha, mayli, aka xohlayotgan ekan, xalaqit qilmaydi. Yon tarafining ko'rinishi. Yaltiz pozitsiya. Xo'p, mana temir metan. Tapas balonlarimiz ham. Maskan havosi toza deydiz aka. Narxi qancha bo'ladi? Narxi 105. 5 million narxi bo'yicha. Variantiga kelsak bo'ladi. Kelsak bo'ladi. Variantiga ham kelsak bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Qara, boshdan nechta? Boshdan 110 million.
Ya, seriozno. Seriozno? Ja, dosta ti pa. O, 30 foiz. Ha, ikkilamchiga 30 foiz dedim. Ha, ikkilamchiga 30 foiz bo'lsa, o'yin kelsa bo'ladi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 91 277 qayerdagi bu? Termiz. Termiz shahar avtomashina. Akalar, mana Kia Carnival avtomashinasi 2009 yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Kraskalar hammasi tozami? Hammasi radnoy turibdi mana motorlarimiz, hammasi. Dizelda yuritdingiz buni? Dizelda yuritdi avtomashina, hola, gazlar qo'yilmagan. Balonlari yangi, ha? Yangi balon. Yangi balonlar hammasi. Probek qancha dedingiz? Probek 2 kurok. Ha, mana aka, hammasi. Ko'rtiribsiz, Lux 245 deyishda. Mana avtomat korobka hammasi, aytib o'tilgandek. Antradorlar hammasi joyida turibdi, akalar. Salonlarimiz hammasi Lux bo'libdi. Mana orqa salonlar hammasi tanishtirib. Hammasi sedanlar hammasi orqani ham ko'rsatsak mana. Orqa taraflarini ko'rsatib. Ha, bu mana yon taraflarini to'liq ko'rsatamiz. Tanirovkalari bilan. Ha, bir yopinglar. Mana yopilganda ko'rinishi ko'rib turibsizlar. Tanirovka. Ruxsatlari bor. Ruxsatlari bor hammasiga mana aka. Yangi avtomashina. Orqalarda hammasini ko'rinishlari. Zapaskalar qayerda? Digil zapaskasi. Xo'p, mana zapaskalari hammasi. Narxi qancha bo'lyapti? $11,000. $11,000 narx qo'yishyapti. Ha, endi kelishamiz. Variant-variantlarga yo'q, kelishmaymiz-a variantlarga. Faqat narxi bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Savdo savol bo'lib turdimi? Birinchi chiqishmi? Birinchi chiqishi hali bozor ko'rmagan, hali endi chiqyapti. Hali selka. Aha, endi boshidan boshlanyapti aka. Necha puldan o'tib kelishsa bo'ladi? 10 mingdan o'tsa kelishamiz. O'tsa kelishsa bo'ladi. Telefon nomerlarini ayt. 97 kodi bilan 807 807 48 80 48 80 raqamlar bilan bog'lanamiz. Denovnikida? Denovda mashina. Denovda mashinasi. Sharg'undiki o'zi. Sharg'unda. Denov Sharg'un. Mana yana 2005 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 akala. Metallari bor. 2005 sonda 1 million mashina metallari bor. Hop. Mana choklarimiz hammasi. Salonlarimiz. Mana bir tomon yon tarafidan mana. Balonlarimiz holatlanib holatda turibdi. Salonni bir ko'rsak. Bir eshikni ochasizmi bir? Mana salon eshigi afishkalari. Chiqollar bor, baram o'rnatilgan. Xabar qancha bo'lgan ekan aka? 210 oshgan. Oo, bu kamchiligi bor motorlardagi. Mana hammasi shunda turibdi. Orqasini ochasizmi? Orqasini metall hammasi ko'rinadi aka. Choklar bilan. Shunday shunday. Bunisinimi? Bo'ldi bo'ldi aka hozir. Kraska qancha bor endi aka? 20% kraskasi bor. Narx qancha bo'ladi? 50 baho qo'yilgan avtomashinaga variantiga kelishsak bo'ladimi? Naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Qumqurondi mana avtomashinasi. Qancha bo'lsa telefon qilsin sizga. 40 dan mana bo'lsa telefon qilsin. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97 352 87 87 Nexia bor. Sonus 3 million super konserv varianti. Benzindami aka? Ha, metani bor ekan. Metani bor. Toklari hammasi. Baronlar ko'rinishi avtomashinadan. Baronlar normalizatsiya turibdi. Hozir salonni ko'ramiz. Ichki oshqada mana super variantimiz. Bola yuklar ham bor. Mashinada 194. Orqasi. Ochiqmi? Ochiq ekan. Mana orqa eshigi oshqalarimiz.
Şunki mi bugün ama ki? Şunki bugün. Şunki mi? Bu taraftan görünüşe. Temur metanımız var. Çoklarımız tozu durup beygen. Daba sorunlarımız şöyle. Kraska asfişit bugün ama ki? Kraska asfişit bugün. Narh kança böyle yaptı? 39 milyon narh koyuş yaptı. Variantı? Variant yok. Variant yok. Fakat nakit yapısı? Evet. Gelirse böyle. Telefon numarayı da koyun. 93 kolu bulan. 239. 239. 099. 0999. Kayardaki? Samarkand. Dokument kattı mı taşırdan? Dokument şerge fakat akar mıydı? Akar mıydı böyle.